toni fergeson uchinchi avgust kuni abu dabidagi con abc 7 musobaqasida amerikalik maykel kesa bilan jang qiladi ushbu jang tashkil etilishini ufc rahbari dan ayt rasman e'lon qildi va bu elkukning oktagondagi so'nggi chiqishi bo'lishi mumkinligini ta'kidladi qirq yoshli toni fergison o'tgandek dekabr oyida ketma ket yettinchi mag'lubiyatini qabul qilib eddpinlanga qaror bilan mag'lub bo'ldi yana bir mag'lubiyatidan so'ng toni tashkilot tarixidagi eng ahmoq jangchi sifatida yo shon shuhrat zaliga munosib kiritilishi mumkin ushbu jangdan tonining mag'lubiyatidan oson daromad ishlab toping buning uchun video kommentariyasidagi silkadan ro'yxatdan o'tib promokod degan joyga tahlill deb kalit so'zini kiritib qo'shimcha 3 million bonusni ham oling barchaga omad biz yangiliklarda davom etamiz delal muhammad islom mahajev bilan jang haqida bayonot berdi vaqti vaqti bilan habib nurmagomedov jamoasi bilan mashg'ulotlar olib boradigan baning so'zlariga ko'ra u islam bilan jangga mutlaqo qarshi va mahachev boshqa vazn toifasida ikkinchi chempionlik kamarini qo'lga kiritishiga umid qilmoqda uning gaplari men u bilan hech qachon jang qilmayman yuz foiz rostini aytsam u hozir o'rta vazn toifasiga ko'tarilib trikostupsni mag'lub etishi mumkin o'ylaymanki u bir yuz sakson beshga ko'tarilib ikki karra chempion bo'lishi mumkin umid qilamanki u bir muddat yarim o'rta vazn toifasini unutib turadi va menga u yerda bir necha yoshlarni mag'lub etishimga ruxsat beradi keyin esa o'rta vazn toifasiga o'taman dedi belal muhammad biroq rahbari danoeyt maxachev kamarini arman sarukyanga qarshi himoyalamaguncha ikkinchi kamar haqida o'ylamasligi kerakligini aytdi leon edvardes va belan muhammad o'rtasidagi yarim o'rta vazn toifasidagi chempionlik jangi 27 yettinchi iyul kuni manchester shahrida fc uch yuz to'rt turnirida bo'lib o'tadi ya'ni keyingi hafta erj prohaska pereraga qarshi jang qilsa undan keyingi haftasiga manchesterda leon va belal jangining guvohiga aylanamiz konor McGregor uning maykl channerga qarshi jangining bekor bo'lgani uchun muxlislardan uzr so'radi uning gaplari ushbu jang bir qator xatolar tufayli bekor qilindi men butun dunyo bo'ylab irlandiyalik muxlislarim va tarafdorlarimdan bu sabab bo'lgan noqulayliklar uchun uzr so'rayman va sizning sodiqligingiz va qo'llab quvvatlaganingiz uchun minnatdorchilik bildiraman men oktagonga barcha davrlarning eng zo'ri bo'lib qaytaman dedi konor McGregor. mazkur tadbir allaqachon tashkilotning chiptalar sotuvi bo'yicha rekordni yangiladi chiptalar 20 million dollardan ko'proqqa sotildi ammo jang noma'lum sabablarga ko'ra noma'lum vaqtga qoldirildi chipta sotib olgan muxlislar ushbu turnirda konor va Chandler jangini emas Pereira va prohaska jangini ko'rishadi Michael Chandler islam Makhachevga murojaat qildi uning gaplari bu safar islom maxachiyev juda ko'p qirrali va qat'iyatlik ko'rsatdi chunki u oldinlari bunday qiyinchiliklarga duch kelmagan edi uning barcha davrlarning eng yaxshi jangchilaridan biri tomonidan sinovdan o'tganini ko'rish qiziq edi va qonga to'lgan islam uning ichida hayvon borligini ko'rsatdi ajoyib chempionlik jangi ertami kechmi ko'rishamiz dedi Michael chamr hozirgi og'ir vazn toifasida toifasid chempioni jon jons shu qadar qo'rqinchli jangchiki fransis nagano unga qarshi jang qilishdan bosh tortdi danaytning gaplari u serel ganni osonlikcha yiqitdi va u fransis bilan ham xuddi shunday qiladi yuz foiz jon jons barcha davrlarning eng dahshatli jangchisi u oktagondan tashqarida muammolarga duch kela turib o'zini yaxshi tiklab oldi jon jons u ketguncha qadriga yetmaydigan yigitlardan biri ammo agar siz mendan sayyoradagi eng dahshatli odam kimligini so'rasangiz man sizga hozir javob beraman jons van negano bir xonaga qamalgan kim chiqadi bu shubhasiz jon jons dedi de danvayt ayni paytda jon jons vaqtinchalik divizion chempioni tomanspinal bilan jangini qat'iyan rad etdi va noyabr oyida kamarini kamarani sig qarshi himoya qilishni rejalashtirmoqda holat haqida shaxsiy fikrim dana bolaligiga tushib qolgan ko'rinadi bu dunyoda hamma narsa o'zgarmoqda jons qaridi va faqat dana jonsga sodiq qolmoqda agar ikkita odamni bittasi chiqadi degan shart bilan xonaga ularni qamab qo'ysangiz butunlay boshqacha bo'lishi mumkin va shunday sharoitda nigano jons juftligida men niganoga muxlislik qilaman video yangiliklar haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ying sizlar bilan har kunglik tezkor sport yangiliklari bilan tahlil mma kanalida. ertangi rolikda ko'rishguncha barchangizga xayr